Avtobusda ichida ham, salonda ham ko'rsataman, hamma udobstvolar bor. Assalomu alaykum azizlar, mana navbatdagi Moskvadan Toshkentga chiqib keta turgan Lux Comfort avtobusimizni ko'rib turibsizlar. Yo'nalishlarimiz har doimgidek Krasnodar, Toshkent, Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishida yuramiz. Biz dokument aka-ukalarimizga ham qo'ldan kelgancha yordam qilib olib ketamiz. Nomerlar ekranda ko'rishlaringiz mumkin. Biz bilan borib kelib yurgan hamyurtlarimiz yaxshi bilishadi. Bizda sifatga e'tibor beriladi azizlar. Mana shu hammasi sizlar uchun. Lux transportlar. Avtobusning ichida ham, salonda ham ko'rsataman, hamma udobstvolar bor. Mana aka-ukalar, transportlarimiz. Mana avtobusda zaryadniklar ishlayaptimi? Aka-ukalarimiz bugun O'zbekistonga chiqib ketishyapti. Reyslarimiz har kuni Moskvadan 2 mahal. Peterdan Krasnodardan reyslar bor. Nomerlar ekranda aloqaga chiqib olasizlar. Shunaqa avtobuslar. Mana avtobuslarimiz shunaqa. Hamyurtlar, kanalga podpisatsiya bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Ishqob ketdi. Telefon qila olasizlar.